Ruxsat bersalaringiz boshlaymiz. Suhbat mana Yaponiya vaqti bilan 5 bo'ldi. Yana bir marta assalomu alaykum aziz qatnashuvchilar, vatandoshlar Yaponiyadan, O'zbekistondan, dunyoning boshqa joydan ham bizni ko'rayotganlar bo'lishi mumkin. Hammalaringizga salom. Bugungi Uyaj mentoringni 4-chi loyihasi, 4-chi qismi. Bugungi mehmonimiz, ya'ni mentorimiz Sohibjon aka Abdullayev. Juda ham o'zbekistonliklar ichida, ayniqsa Yaponiyadagi o'zbekistonliklar ichida bu kishini tanimaydiganlar bo'lmasa ham kerak. Uzoq yilgi bilimlarini bugun bizlar bilan bo'lishadilar. Bugungi mentoringni tartibini aytib o'tadigan bo'lsak, birinchi navbatda Sohibjon akamizdan o'zlarini haqida gapirib berishlarini, keyinda shu prezentatsiyalar bor, o'shani o'tib bo'lgandan keyin sizlarning savollaringizga javob berishga harakat qilamiz. Sohibjon aka, rahmat yana bir marta qatnashganingiz uchun. Bo'lsam, o'zingiz boshlaysizmi? Hali sizni qo'xos qilgandim. Assalomu alaykum Jo'rabek va boshqa qatnashuvchilar. Mana Uyaj tomonidan uyushtirib kelayotgan mana shu webinar juda ko'p foydali qatnashadiganlar, masalan, hozirgacha juda ko'p foydali maslahat jonli liveda qo'shila olmagan bo'lsak-da, keyin ko'rdik, ancha foydali videolar va webinarlar bo'lgan. Endi hozir birinchisi shu o'zimni tanishtirib, prezentatsiya mavzular bo'yicha keyin savollar bo'lsa, bemalol savol javob qilsak bo'ladi. Hammalaringizga bugun qatnashayotganlaringiz uchun rahmat. Demak, menimcha ko'rindi shekilli. Hammaga. Aha. Ha, ko'rinyapti. Ko'rindimi? Ko'pchilik masalan Facebookda, keyin boshqa gruppalarda bilishadi bo'layman. Ismim Sohibjon Abdullayev. Shu Yaponiyada ancha yillardan beri. Asosiy kasbim ta'lim, o'sha o'qituvchilik. Undan tashqari boshqa sohalarda ham olib boramiz. Demak, avval Jahon tillari universitetida o'qiganman. Jahon tillarida o'qiganlar ko'pchilik bilsa kerak, IELTS xalqaro dasturi 2001-yil boshlangan. O'shani birinchi bitiruvchilardanmiz. Shu 4-chi va 2004-yildan boshlab, demak 3-chi kursdan boshlab Jahon tillari universiteti xalqaro jurnalistika fakultetida ingliz tilidan dars berish boshlaganman. Demak 3-chi 4-chi kurslarda magistratura va undan keyin asosiy ish joyim nafis san'at litseyida ishlaganman. Demak 2010-yilgacha shu O'zbekistonda faoliyat olib borib, o'qituvchilik, ingliz tili o'qituvchisi bo'lib, 2010-yildan Yaponiyaga kelganman. 2010-12-yillar Yaponiya mixed bor, fan, ta'lim, madaniyat, texnologiyalar, sport vazirligi shu grant asosida malaka oshirishga kelganman. Demak, Kyushu universiteti, Yaponiyada ko'pchilik bilsa kerak, Kyushu universiteti 4-5 o'zgarib turadi, Kyushu universiteti. Va u yerda 1 yil malaka oshirib, undan keyin Fukuoka Pedagogika universiteti bor. Shu yerda malaka oshirganman. Demak, 2010-2012-yillari. Undan keyin shu universitetni o'zida Fukuoka Pedagogika universitetida yordamchi o'qituvchi bo'lib ishlaganman. Uzr, gapirmayotganlar ovozini o'chirib qo'yasizlarmi iltimos? Uzr so'rayman. Demak, 2012-yilda shu malaka oshirishi dasturini tugatgandan keyin universitetda yordamchi o'qituvchi bo'lib ish boshlaganman. Endi Yaponiya universitetlarida ko'pchilik, masalan, Yaponiyadagilar biladi, o'quvchi studentlarga ko'proq erkinlik beriladi o'z ustida ishlash. Demak, bu universitetlardan ish jarayoni Yevropa yoki boshqa davlatlar bilan o'xshaydi va undan keyin shu universitet qoshidagi yuqori maktab deydi, endi high school, Kokoda o'qituvchilik qilib boshlaganman. Demak, bu bularda 10-12 sinfga to'g'ri keladi. Va shu paytdan boshlab biz uchun O'zbekistonda ta'limga eng keraklisi, demak, xalq ta'limi bizda. Xalq ta'limidan ko'p narsani o'zgartirish, ko'p narsaga yangiliklar kiritish kerak. O'shandan keyin ham yuqori maktabda, ham o'rta boshlang'ich maktab, demak, Yaponiyada 1-6 sinflar bo'ladi, undan keyin 7-9 sinflar o'rta maktab va hozirgi kunda shu uchalasida to'liq stajda, ya'ni full time da ishlayman va universitetda yordamchi o'qituvchilik ishim ham bor. Bu endi part time deyiladi. Demak, Yaponiyadagi faoliyatim shu. Endi ilmiy izlanishim shu Yaponiya universitetlarida birinchi grant asosida ilmiy ish olib borganman. Malaka oshirish dasturida Yaponiya va O'zbekiston ta'lim tizimida chet tili o'qitilishini qiyoslash. Demak, O'zbekistonda chet tili qanday o'qitiladi, metodikalari, demak, haftada necha soat ular bilan Yaponiyada o'qitilishini qiyoslab ilmiy tadqiqot olib borganman. Undan keyin ishga kirgandan keyin mustaqil bu alohida ilmiy izlanish, bu Yaponiya ta'lim tizimi. Oldinroq aytib o'tganimdek, maktab tizimi biz uchun juda kerakli va bundan ham eng kerakli joy bog'cha. Yaponiyadagi bog'chalar juda o'ziga xos bular. Demak, keyingi mustaqil ilmiy izlanishim
bog'chadan universitetgacha, Yaponiya ta'lim tizimi bog'chadan universitetgacha va bu tizimni O'zbekistonda tatbiq etish. Demak, Yaponiyada yurganlar ko'pchiligi o'zi asosiy, masalan, studentlar bo'lsa, undan tashqari ishlab yurgan ko'pchilik yurtdoshlarimiz bor. Qachondir baribir O'zbekistonga qaytish niyati bo'ladi va Yaponiyadan nimadir olib ketish. Demak, meni hozir mustaqil ilmiy ishim shu bog'chadan universitetgacha bu tizimda o'rganish va O'zbekistonda ta'lim tizimida tatbiq qilish. Keyingisi, demak, bu Yaponiyada o'qituvchilar asosan shanba yakshanba dam bo'ladi. Demak, va darsdan tashqari akademik faoliyatdan tashqari ishlarimiz ham bor endi. O'zbeklar qayerda bo'lsa, faqat bitta ish bilan qolmaydi-ku. Demak, undan tashqari ayni paytda yapon tili maktabida ofis xodim bo'lib ishlayman. Demak, bu mavsumiy ish deyiladi. Yaponiyada asosan til maktablari 3 marta yilda 3 marta qabul bo'ladi. Apreldda o'qish boshlash uchun, iyulda o'qish boshlash uchun va oktyabrda o'qish boshlash uchun va o'sha yapon tili maktablarida qabul jarayonida ishtirok etaman. Demak, applicationlardan tekshirishdan tortib, buni immigratsiyongacha olib borib topshirishgacha va javoblarni qabul qilib, demak, u asosan shanba kunlari bo'ladi ishlarimiz va mavsumiy ishdan keyin, undan keyin masalan soat 5 da ishdan chiqqandan keyin u yog'i til maktabida xohlagan payt ishlashimiz mumkin, xohlagancha. Demak, ishi hajmiga qarab. Undan yana boshqa ishimiz Yaponiya kompaniyalari uchun xodimlar tanishtirish. Demak, Yaponiyadagi faqat yurtdoshlar emas, masalan, ko'p chet ellik shu asosan til maktabi yoki universitet o'qiganlarni Yaponiya kompaniyalariga shokay qilish, tanishtirish. Va O'zbekistondagi xususiy bandlik agentliklari bilan ham hamkorligimiz bor. Demak, O'zbekistondan olib kelganmiz, ishga joylaganmiz. Demak, ular o'z ish faoliyatini olib bormoqda. Undan tashqari Facebook va Telegramda ko'pchilik bilan Yaponiyada O'zbek jamiyati degan guruhimiz bor. Bunda adminman, moderatorlar bor va ko'pchilik shu savol-javob, ya'ni Yaponiyada hozir 4000 oshdi. Endi faqat Yaponiyada emas, O'zbekistonda shu Yaponiyaga qiziqqan yurtdoshlarimiz, faqat O'zbekiston emas, faqat Yaponiya emas, boshqa davlatlardan ham qo'shilganlar bor. Demak, shu yerda fikr almashish, bir-birimizga fikr almashib yordam berish, mana ko'pchilik kuzatib borsa kerak, har xil mavzularda postlar bo'ladi. Endi bu Yaponiya O'zbek jamiyati guruhi ancha birlashib juda ko'p xayriya ishlarini ham amalga oshirganmiz, mana UAJ bilan hamkorlikda va shu guruh ittifoqlari bilan. Va undan tashqari Yaponiyadagi ishga ish yangiliklari bo'yicha shu Facebook, Telegramda Yaponiya O'z, Japan O'z kanalimiz bor. Demak, bu yerda ham yangiliklar berib boramiz. Endi Yaponiya ta'lim tizimida haqida qisqacha asosiy narsalarga aytib o'taman. Agar savollar bo'lsa, shu yerda. Asosan bog'cha bularda 2 xil bo'ladi. Hoyken 3 oylikdan oladi. 3 oylikdan va Yochen. Yochen bu 3 yoshdan oladi. Demak, Yochenda asosan farqi nima? Hoyken bizdagi bog'chalarga o'xshaydi asosan. Demak, 3 oylik boladan olib maktab yoshigacha qarash. A Yochenda esa vaqti ham sal kechroq boshlanadi. 9-10 boshlanib, 2-3 larda tugaydi. Demak, bu yerda biz maktabga tayyorlov desak bo'ladi. Buni Yochenda 3 yoshdan oladi. Demak, maktab yoshigacha tayyorlaydi. Undan keyin boshlang'ich ta'lim bor. Yaponiyada boshlang'ich ta'lim 6 yil. Masalan, bizda 4 yil boshlang'ich ta'lim bo'ladigan bo'lsa, ularda 6 yil. 1-6 sinflar deyiladi. Undan keyin o'rta maktab bor, 3 yil. Bizdagi 7-9 sinflarga to'g'ri keladi. Endi bularda yana 1-2, 3 sinf deb aytiladi. Undan keyin yuqori maktab, ya'ni high school bizdagi oldingi litseylarga o'xshaydi, 3 yillik. Demak, ularda 10-12 sinflarga to'g'ri keladi bizda. Bu maktablar masalan bizda hozir 11 sinfgacha hammasi bitta maktab bo'ladigan bo'lsa, bularda hammasi alohida maktab hisoblanadi. Demak, boshlang'ich maktab alohida, o'rta maktab alohida, yuqori maktab alohida. Undan keyin bizdagi litseyni bitirgandan keyin bo'lgandik, bularda kasb-hunar kollejlari, ya'ni Simongakkularga kirish mumkin va oliy ta'lim universitetlarga kirish mumkin. Demak, oliy ta'lim til maktablari va kollejlar. Demak, bularda oliy ta'lim universitet va bundan tashqari qanki daygakku bo'ladi, bularda 4 yillik emas, shu universitet hisobida 2 yillik bo'ladi. Endi bu tanki daygakda o'qiyotgan yurtdoshlarimiz ham bor. Ular ko'proq ma'lumotga ega bo'lsa kerak bu haqda. Asosan universitet va tangadagilar bo'ladi. Undan keyin kasb-hunar kollejlari bo'ladi. Bizdagi kasb-hunar kollejlariga o'xshagan Simongakku. Endi Simongakkining turlari ham ko'p. Masalan, shu Simongakkular 1 yilligi bo'ladi, 2 yilligi. Mana texnologiya kollejlari 5 yilgacha bo'lishi ham mumkin.
Çünkü bunlar da her kıl sokallarına karab, her kıl bulan gelir. Asosan 1 yıl, 2 yıllık bulan bunlar. En asosisi, bana Japon tili maktabı var. Bu Japonlar için namaz, bu çetellikler için. Uzbekistan'dan hazır, mesela hazır geçecek kigeller köpçülüge şu Japon tili maktablarına gelişken. Bunlar Nihongo Gakko deyiladi. Demek bir yerde Japon tili urgatiladi. Endi ko'pchilik juda ko'p savol berishadi viza turlari haqida. Demak, viza turlari haqida asosiy viza turlari haqida gapirib o'tsak, demak, universitetda ishlaydigan o'qituvchilar uchun professor vizasi bo'ladi. Demak, universitetda ishlaydigan o'qituvchilar hammasida viza turi professor. Undan keyin masalan, har xil musiqa artist, rasmchi, shular uchun artist, demak alohida bu vizasi bor. Undan keyin diniy tadbirlar uchun alohida viza, keyin jurnalist, mabi gazeta, televizor jurnalistlar va kompaniyalar direktorlari va biznes qiladiganlar uchun biznes menejer vizalari bor Yaponiyada. Undan keyin boshqa masalan kompaniyalarda ishlash uchun va yuridik soha, mana soliq sohalarida ishlash uchun yana viza turi bor. Undan keyin doktor, Yaponiyada universitetlarda chet ellik talabalar ham o'qiyadi, masalan, meditsina sohasida, ular uchun ham alohida shu meditsina yo'nalishi bo'yicha viza bor. Undan keyin ilmiy tadqiqotchi, researcher bor. Va mana bu sarfda belgilaganimiz bu o'qituvchi vizasi hisoblanadi. Mana bu instruktor vizasi shu davlat maktablarida ishlaydiganlar uchun shu instruktor vizasi beriladi. Ha, xususiy mana bu til markazlari yoki xususiy maktablarda ishlaydiganlar mana bu keyingi viza beriladi. Bu davlat maktabi emas, xususiy maktablarda ishlash uchun bu kompaniyalarda ishlaydiganlarga berilgani kabi bir xil viza hisoblanadi. Demak, xususiy maktab, o'quv markazlaridagi o'qituvchining vizasi bilan bu davlat maktabidagi o'quvchining vizasining farqi bo'ladi. Keyingisi yana bu madaniy sohalarda ishlash va o'rganish uchun vizalar bor. Mana bu sarfda belgilaganim student. Demak, asosiy mana bu student vizasi. Til maktabiga kelsa ham, universitetga kelsa ham, demak, hamma talabalar shu student vizasini olishadi. Va undan keyin training vizasi bor. Bu technical trainingdan boshqa, demak, bu alohida hukumat ishlarida, ya'ni malaka oshirish uchun kelganlar uchun alohida viza bor. Keyingisi oilaviylar uchun dependent vizasi bo'ladi. Demak, oilaviy universitetga kelsa, student bo'lib kelsa ham yoki kompaniyada ishlaydimi, demak, oilaviy vizalar beriladi. Demak, oilaviy viza olishi shartlari bor. Masalan, oddiy til maktabiga kelgan studentga hozir oilaviy viza berilmaydi. Bu 5-6 yil bo'lib qoldi berilmay qo'yganiga, undan oldin tekshirib berishardi. Va undan tashqari Yaponiya Yaponlar farzandi yoki Yaponiyaga turmush qurganlar uchun viza bor. Va doimiy viza olganlar uchun oilaviy vizalar bor. Demak, shular viza turlari. Eng yana kompaniyalar masalan chet eldagi kompaniyalari masalan Yaponiyada bo'limi bo'lsa, uning uchun alohida yana viza turi bor, shu office kabi Yaponiyaga o'tganliklari uchun. Demak, mana shu yergacha vizalar hammasi deyarli oliy ma'lumotli bo'lishi kerak. Vizalar olish uchun bu oilaviy vizadan tashqari, oilaviy vizada ma'lumotga qaralmaydi. Demak, tepasidagi yuqoridagi vizalarda hammasida oliy ma'lumotli bo'lish kerak. Undan keyingisi hamshiralik vizasi bor. Bularda oliy ma'lumotli emas, demak, sohasini diplomi yoki malakasi talab qilinadi. Undan keyin yana bir sport yoki musiqa bo'yicha yana entertainer vizasi bo'ladi. Keyingisi malakali ishchi vizasi bor. Bu yangi chiqqan eng pastdagi mana bu specified skilled worker vizasi emasda, bu alohida o'zi malakali ishchi viza deyiladi bu. Bu masalan chet el restoranlarda ishlash uchun power bo'lib ishlash yoki mana yozib qo'yilganday boshqa sohalar bo'yicha, demak, qaysidir sohada malakasi bo'lsa shu vizalar olinadi. Endi pastda berilgan texnik stajyor vizasi juda ko'pchilik hozir O'zbekistonda Yaponiyada vizasini nimaligini tushunmaydi. Demak, mana shu texnik stajyor vizasini olib kelish kerak. Demak, bu texnik stajyor degani bu
Bazı birileri düşünmeydi de stajı aşırı yaşıyor ki bir narsan. Bu ham işçi vize hesaplanadı. Fakat imkaniyatı o şey işi bergen yani işi bergen joyda işleş gerek. Demek başka yerge başka işe uyutu yaşıyor ki o şey kontrakt kılınken joyda işlenadı. Demek bu ham toluk işçi vize hesaplanadı. Fakat stajyer degeni bilen bu malaka aşırı yaşıyor ki başka narsan. Vizanın nam içinde halat. Ve bana bu ahirgisi bana bir kil buldu. Yenge çıkan vize deyildi bu. Demek mahsus malakalı işçi vizası. Bunu kende alınadı. Demek bunu mahsus imtihanı buladı. Mahsus imtihanı da sertifikat alınadı malaka boyunca. Hazır başıda bu imtihanların unçalik imtihan yapınca unçalik belen derecede buluş gereğmez. Asosan bu malaka boyunca imtihan da apışırladı. Hazırca Japonya'da imtihan buladı. Bu boyunca yakın tarafta Kamboja, Nepal, Filipin ve şu devletlerde hem şu testler imtihanları ötkazılardı. Haliga O'zbekistonda hali yo'q bu imtihonni olish. Endi ko'pchilik so'raydi, Yaponiyaga borib topshirsak bo'ladimi deydi shu imtihonni. Hozir shartlardan asosiysi birdan turist viza bo'lib kelib topshirib bo'lmaydi. Turist viza bilan oldin Yaponiyada yashagan bo'lish kerak. Yoki hozir Yaponiyada student bo'lib yashash joyi bo'lib yashab yurganlar topshirishi mumkin. Demak bu yangi chiqqan vizani ko'pchilik tushunmaydi, O'zbekistondan turib buni sertifikatda yoki boshqa masalan N4 daraja bo'lish kerak, ular bo'lmasdan buni olib bo'lmaydi. Asosiy bizga O'zbekistonga hozir olib kelish uchun masalan kompaniyalar yoki xususiy bandlik agentliklari shartnoma qilayotgan viza mana bu texnik stajyor vizasi hisoblanadi. Demak shular asosan ko'pchilik juda ko'p keladigan savollar shulardan iborat edi. Endi agar shulardan kelib chiqqan savol hozir 1 minut. Demak, shulardan kelib chiqib, masalan, kimdadir savol bo'lsa, masalan, aytib o'tganimizdek, ta'lim, masalan, O'zbekistondan ishchi bo'lib kelish va yana savollardan eng ko'pi vizani uzaytirish masalalari. Vizani uzaytirish uchun ham ish joyi bo'lish kerak yoki biroq o'qishga kirish kerak. Demak, kimdir vizaga homiylik deylar, ya'ni sponsorlik qilish kerak. Sohiljon aka, kattakon rahmat. Juda ham kerakli ma'lumotlar berib o'tdingiz. O'zingiz haqingizda aytganingiz ham menimcha eshitib turganlar juda ham sizga havas qilayotganlar ko'p bo'lsa kerak. Rahmat kattakon. Xo'p, endi bundan keyin savollarga o'tadigan bo'lsak, bitta menda savol bor edi. Boyagi siz aytib o'tgan vizalarni oxirida ikkita turganda, o'sha treningga aloqali. Xususiy bandlik agentliklari deganda u eng pastidan bitta yuqorisidagi edi. Ha, to'g'ri. Turistik stajyor vizasi hozir. Mana shu narsani olish uchun kishilar nima qilish kerak? Nimalar talab qilinadi viza olish? Allaqachon aytdingiz, biz olib kelamiz, ishlayapti odamlar deb aytdingiz. Masalan, endi ular ishga kelishlari uchun nima qilishlari kerak? Eshitib turganlar. Demak, bu texnik stajyor vizasini olish uchun asosiy talab ish beruvchidan bo'ladi. Masalan, darajasi bo'lsa ish beruvchi uchun yaxshi. Agar darajasi bo'lmasa ham bu vizani olsa bo'ladi. Ko'pchilik shunda tushunmaydi. Faqat ish beruvchi intervyu qiladi yoki video Skype intervyu qilish mumkin yoki ko'p O'zbekistonga borib intervyu qiladi. O'sha intervyudan o'tib shu ish beruvchi uchun talabini bajarsa sertifikat shart emas. Va vizaga topshirishda demak o'sha masalan buni bosqich sanab o'taman. Masalan, xususiy bandlik agentligi O'zbekistonda, ish beruvchi Yaponiyada. Bular ish beruvchi bilan ham to'g'ridan-to'g'ri shartnoma qila olmaydi. O'rtada bu vositachi kompaniya bo'ladi. Demak, vositachi kompaniya o'rtada turib bu ikkala xususiy bandlik bilan ish beruvchini o'rtasida, ya'ni bog'laydi va o'sha o'rtadagi bog'lovchi kompaniya asosiy rol o'ynaydi. Demak, xususiy bandlik agentliklari kandidatlar, ya'ni nomzodlarni topadi. Yaponiyada faqat ish beruvchi bilan oldindan shartnoma qilgan bo'lish kerak. Va ish beruvchi O'zbekistonga boradi yoki Skype'da suhbat qiladi, demak tanlaydi nomzodlarni. Nomzodlarni tanladi degani, masalan, ko'pchilik aytadi, "Meni suhbatdan o'tdim, Yaponiyaga ketaman" deydi. Bu hali Yaponiyaga borish haqida hali erta. U suhbatdan o'tadi, ish beruvchi xususiy bandlik agentligi dokumentlari qilib ish beruvchiga beradi. Ish beruvchi immigratsiyaga topshiradi. Immigratsiyadan demak COI chiqadi. O'sha chiqqanda keyin Yaponiyaga ketaman desa bo'ladi. Ungacha masalan
Shunday Yaponiyadagi kompaniyalar bor, hali shartnoma qilmasdan turib Skype'dan intervyu qilishi mumkin. Yoki O'zbekistonga bir aylanib borib intervyu qilib kelishi mumkin. Nechtasi shunday qilgan? Guvoh bo'lganmiz. Intervyu qilib keladi bo'ldi. U Yaponiyaga ketadi degan emas hali uni. Assalomu alaykum sohibjon. Savolim bor edi, xuddi shu mavzuga aloqador bo'lgan. Siz hozir aytdingiz, o'rtada turgan qanaqadir kompaniyalar bo'ladi, vositachi kompaniyalar yoki boshqa deb. Bizda hozir certified, ya'niki Yaponiya bilan ishchi yoki boshqa bir yo'nalishda ko'prik vositasini bajarib turgan aniqa qilingan sertifikat qilingan kompaniyalar bormi? Shuna siz xabaringiz bormi? Olaylik, misol uchun biz bilamizki, bu doiraga qiziq bo'lgan odam juda ham ko'p, chet elga olib chiqib qo'yaman, bunday qilaman degan har xil bir noqonuniy kompaniyalar ko'payib ketgan, garantiyasi yo'q, boshqa yo'q. Shunday holatda Yaponiya tizimi bilan qanday ishlaydi? Savolingiz uchun rahmat. Boshlashdan oldin bir og'iz aytmoqchi edim. Iltimos, savol berishdan oldin birinchi navbatda o'zlaringizni tanishtiringlar. Keyin gapirmayotganlar mikrofonlaringizni o'chirib turinglar. Bir kishini gap tugagandan keyin mikrofonni yoqib bersalaringiz hammamizga oson bo'ladi. Assalomu alaykum. Rahmat, uzr, ming bor uzr. Men savol sizga berganingizga shuni to'ldiruvchi qilib aniqlash uchun so'rayotgan edim. Men ismim Asliddin Tojiyev. Asliddin Tojiyev, men ingliz tili o'qituvchisiman. Toshkent shahrida istiqomat qilaman. Sohibjon Abdullayev bilan oldindan tanishmiz. Shunga mana shu webinar belgilagani uchun qiziqib, shu atroflicha aniqla olish uchun qo'shilgan joyimda edi. Shunga yuqorida savolni berdim. Tushunarli bo'ldimi sohibjon, shuni bir agar fikrlaringiz bo'lsa eshitsam shu haqida demoqchi. Assalomu alaykum Asliddin aka, savolingiz tushunarli. Demak, O'zbekistonda juda ko'p xususiy bandlik agentliklari ochilgan, unga qanday ishonamiz degan savollar bo'ladi. Masalan, hamma o'zini e'lonni beradi O'zbekistonda. Yaponiyaga jo'nataman yoki Yevropaga jo'nataman. Endi Yaponiya taraf, Yaponiya bilan bog'liq joyini aytadigan bo'lsam, xususiy bandlik agentligini endi O'zbekistondan talab qilinadigan shu Mehnat vazirligidan oladigan litsenziyasi. Endi biz asosiy e'tibor berishimiz kerak bo'lgani Yaponiyadagi ish beruvchi bilan haqiqiy shartnomasi borligiga. O'sha shartnomani ko'rish kerak. Haqiqiy ish beruvchi bilan shartnomasi bor bo'lsa, undan keyin ishonsa bo'ladi. Undan keyin boya aytganimdek, masalan, o'qitishi mumkin o'zlari 3 oylik yoki o'zlari maxsus sertifikat yasab ishlayotganlar ko'p. Boya aytganimdek, suhbatdan o'tib ish beruvchiga dokumentlar berib, immigratsiyaga dokumentlar kirib, u yerdan COI chiqqandan keyin Yaponiyaga kelish aniq bo'ladi. Ungacha Yaponiyaga ketaman deb xursand bo'lish erta bo'ladi. Undan tashqari, bizda ko'pchilik, masalan, bugun intervyu bo'ldi, bir oydan keyin ketaman degan narsa bo'ladi. Yaponiyaga kelish uchun kamida 6 yoki 1 yil vaqt ketadi. O'sha suhbat qilib boshlangandan keyin. Bu teknik stajyor vizani yana bir asosiy talablaridan bor. 6 oylik O'zbekistonda kursdan o'tgan bo'lish kerak. 6 oylik. Endi uni kim nazorat qiladi? Nima qiladi? U masalan birorta sertifikat yoki bo'lish kerak emas. O'sha ish beruvchi o'sha O'zbekistondagi xususiy bandlik agentligidan talab qiladi. Oldin 6 oy o'qit, demak, Yaponiyaga kelishdan oldin ozroq yaponchani bilgani bilan yoki yaponchani o'zini bilgani bilan hali Yaponiyani qoidalari bor. Ularni o'rgatib, keyin jo'natgan degan shartlari bor. Demak, masalan, xususiy bandlik agentligi bilan bugun masalan kimdir nomzod bo'lib shartnoma qilsa, bu 2 oy, 3 oy yoki dan ketadigan emas, eng tezda 6 oy yoki 1 yilgacha cho'zilishi mumkin. Demak, o'sha shartnoma deb aytdingiz, shartnomalarni bizaga ko'rsatishga majburmi xususiy bandlik agentliklari yoki ular sir saqlashadimi bizdan, ya'ni odamlardan? O'zi asli masalan siz nomzod bo'lsangiz, undan talab qilishga haqqingiz bor, faqat xususiy bandlik agentliklari ko'p aytadigani, biz u yerda o'sha shartnoma qilgan kompaniyaning hamma adres, telefon raqamlari bo'ladi. Uni olgandan keyin boshqa xususiyga beradi yoki degan ma'noda ko'pchilik ko'rsatmayapti. Faqat bitta yo'li bor uni. O'sha o'rtadagi masalan kimdir ishonchlardi, men ham 1-2 ta kompaniyalarni ko'rib berganman. Masalan, menga tashlagan o'sha xususiy bandlik agentligi ko'rganman va bu yerda Yaponiyada masalan o'sha yerdan aniqlashtirsa bo'ladi. Va o'sha so'ragan odamga aytganman, demak, shartnomasi bor ekan deb aytganman. Ko'pchilik ko'rsatmaydi, sababi u yerda adres, telefon raqamlari bo'ladi. Uni olgandan keyin nomzod boshqa xususiy bandlik agentligiga shuni aytishi mumkin yoki ular bezovta qilishi mumkin u kompaniyani, haqiqatda shartnomang bormi deb. O'shaning uchun ko'p xususiy bandlik agentliklari ko'rsatmaydi. Ikkinchisi yo'q bo'lishi mumkin. Ikkinchi sababi yo'q bo'lishi mumkin shartnomasi ham. Rahmat. Savol bersak bo'ladimi? Assalomu alaykum. Rahmat. Assalomu alaykum, Sohibjon aka, yaxshimisiz? Alaykum assalom, assalomu alaykum. Mani ismim Oxinjon, hozirda Tokio Chet Ellar universitetida tadqiqotchi talaba sifatida o'sha MEX dasturi bo'yicha o'qib, birinchi kurs talabasi bo'lib, birinchi kurs emas, hozir endi tadqiqotchi talabaman.
aytgan o'sha prezentatsiya shu ko'rsatilgan prezentatsiya juda ham qiziq bo'ldi. Masalan, viza bo'yicha ham juda ham nima desa bo'ladi, aniq ma'lumotlarga ega bo'ldingiz. Necha xil viza turlari bor. Mani qiziqtirayotgani siz part-time job, ya'ni o'sha arubayto deydi. O'sha arubayto sifatida ham ingliz tili o'qituvchi sifatida ishlagan ekansiz. Bunda sizdan nimalar talab qilingan? Shuni bilmoqchi edim. Ha, rahmat savol uchun. Hozir boshlanishidan oldin ham bu Yaponiyada ingliz tili o'qituvchi bo'lib ishlash uchun nima qilish kerak? Chunki native speaker so'raydi. Nima qilish kerak degan savol bo'ldi. Demak, hammasiga umumiy javob beradigan bo'lsam, hozir men asosiy ishim to'liq voya vizalarda aytib o'tganda instruktor viza bilan ingliz tili o'qituvchisi bo'lib ishlayman. Davlat boshlang'ich, o'rta va yuqori maktabida. Undan oldin yordamchi o'qituvchi bo'lib institutda ishlaganda oldinga tepada vizada ko'rsatgan professor vizasi beriladi, o'sha edi. Uni talabi eng birinchi talabi native speaker bo'lish kerak yoki native speaker bo'lmasa, ingliz tilida hamma fanlar ingliz tilida o'tilgan o'qishda yoki maktabmi, litseymi, demak, umumiy o'quv yili 12 yil bo'lishi kerak eng kami. O'shani sertifikati yoki o'shani isbotlab berish kerak. Demak, bu Yaponiyadagi immigratsiya qonunining asosiy chet tili bo'lib o'qituvchi bo'lib ishlashni talabi shu. Asosiy va eng zarur. Bundan boshqalari ish tajriba so'rash mumkin. Yapon tilini ozroq masalan bilish bilmasligi, keyin undan tashqari maktablar sal uzoq bo'lsa, Yaponiyani haydovchilik guvohnomalari shunday talablari bo'ladi. Endi bu ish beruvchiga bog'liq. Immigratsiyaning asosiy talabi shu ingliz tilida hamma fanlar o'tilgan joyda 12 yil o'qigan bo'lish kerak. Sizda shu narsa bormi? Misol uchun 12 yil oddiy o'zimizning o'rta ta'lim maktabida hamma narsa ingliz tilida o'qitilgan holati yo'q, to'g'rimi? Yoki institutda aytishingiz mumkin 4 yil yana 2 yil magistraturadir, 6 yil plus minus, lekin 12 yil chiqmaydi. Yaponiyada bizning darslarimiz asosan ingliz tilida bo'lgan, 8 yil bo'lgan. Undan tashqari universitetga kirguncha litseyda o'qiganman. Litseyda. Endi to'g'ri, litseyda o'qiganimizda hamma fanimiz ingliz tili bo'lmagan. Lekin bu 12 yilda o'sha litseydan ingliz tilida shu darslar o'tildi degan sertifikat berganman. Demak, u yerda hamma fan ingliz tilida o'tildi deb yozilmagan, lekin shu fanlar ingliz tilida o'tildi deb yozib berilgan. Undan tashqari, Yaponiyada yurganlar ko'pchilik yaxshi biladi. Shokai, ya'ni tavsiya qilish degan narsa bor, tavsiya qilish. Demak, universitetdagi professorlar dan rekomendatsiya olib shu tavsiya orqali ishga kirganman. Lekin aytib o'tishim kerak, menimcha 10 martadan oshiq murojaat qilganman har xil ish beruvchilarga. Demak, asosiy sababi shu bizni davlatimizda ingliz tili asosiy til bo'lmaganligini sababi bo'lgan. Demak, faqat bitta narsa Yaponiyadami yoki O'zbekistonda harakat qilish kerak, yo'li chiqadi hamma narsani. Men 10-12 marta topshirganman har xil ish beruvchilarga, ya'ni ingliz shuncha soha ingliz tili bo'lganligi uchun. Demak, oxiri ya'niki birdaniga bitta murojaatda siz ishingiz hal bo'lib ketavermaydi, to'g'rimi? Shunaqa demoqchisiz. Shunday, Yaponiyada ham, O'zbekistonda ham masalan, baribir qoldirmaslik kerak, harakat qilish kerak. Assalomu alaykum, Do'ston aka. Yana bir narsani qo'shimcha qilib so'ramoqchi edim. Masalan, siz o'sha part-time ham, har doim ham ishlaydigan joyingiz ham o'sha ingliz tili bo'yicha bog'liq bo'lganda, masalan, ingliz tilidan o'qituvchilik shunaqa vazifalarda ishlagan ekansiz. Bunda o'sha sertifikatni qanchalik ahamiyati bo'lgan? Men aytmoqchi bo'lgan til bilish sertifikati. Misol uchun TOEFL ichiga kirish. Bu ahamiyati endi masalan bizga kiradigan o'qituvchilarda u bo'lsa plus deyiladi, ya'ni qo'shimcha sifatida. Chunki asosan bizda 90% hamma ona tili ingliz tili bo'lganlar kiradi. Endi masalan, men davlat ishida ishlasam bu talablari qattiqroq, lekin o'quv markazlari bor. Masalan, nechta o'zbeklar bilaman, o'quv markazlarida unaqa talab yo'q. Boya vizalarda aytib o'tgandek, masalan, men davlat ishida ingliz tilida o'tganim uchun instruktor viza olganman, lekin o'quv markazlari, xususiy maktablarga, aytaylik, taniyalarga ingliz tilini biladiganlar til markazlari, xususiy maktablarga harakat qilsa bo'ladi. Demak, u vizani talabidan kelib chiqib 12 yil deydi instruktor viza, lekin mana bu xususiy maktablardagi ingliz tili bo'lib o'qituvchisiga 12 yil so'ramaydi. Endi sertifikatni bo'lsa plus, bo'lsa plus. Ya'ni xususiy kurslarda dars berish uchun olgan bo'lishi talab qilinmaydi. Bunda asosan nimalar talab qilinadi? Til bilish darajasi, elik ingliz tili atmosferasida o'qigan bo'lishi kerak. Asosiy talab qiladigani birinchi o'rinda Yaponiyada tajribasi talab qilinadi. O'shaning uchun
Mesela İngiliz sahayız mesela İngiliz tili bo'lsa, iloji bo'lsa mesela bizde her xil arbaytolar var mesela kombinida yoki gap qiling çünkü o'sha tajriba eng katta rol o'ynaydi. Tajriba mesela qaysidir o'quv markazida yoki ishlaganingiz haqida tajriba birinchi o'rinda rol o'ynaydi. Bundan tashqari intervyu qiladi. Intervyudan o'tsangiz, keyin mesela bitta dars o'tib berishingiz mumkin. O'shalar asosiy talablar. Ular xususiylarda xususiy til markazlarida talab unchalik qattiq bo'lmaydi. Aha, rahmat kattakon. Maslahatlar. Kattakon. Bunda Azimov Sarvar qo'l ko'taryapti. Savollaringizni chatda yozib qoldirsangiz ham bo'ladi. Keyin bir-bir o'qiymiz. Marhamat, Sarvar. Sog'ib aka, assalomu alaykum. Bugungi suhbat uchun rahmat. Juda ham qiziqarli, foydali suhbat bo'ldi. Men ism Azimov Sarvar, hozir Yaponiyada universitet talabasiman. Bugun hozir ikkita savolim bor edi, agar mumkin bo'lsa. Birinchisi, o'zingiz aytib o'tdingiz, ya'ni Yaponiyada Yaponiya ta'lim tizimi bo'yicha tadqiqot olib borgan, faoliyat yuritgan aytib o'tdingiz. Demak, siz O'zbekiston ta'lim tizimi, Yaponiya ta'lim tizimini yaxshi bilasiz. Mana savolim shunday iboratki, biz O'zbekistonda asosan 12 yillik ta'limni isloq qilish uchun Yaponiyadan ta'lim tizimida o'rganishimiz kerak bo'lgan asosiy tomonlar nimalar? Bu birinchi savolim. İkinci savolim, ko'p masalan yapon o'rtoqlarim aytishadiki, o'sha Yaponiyadagi yapon ta'lim tizimidagi o'sha universitetga ketishadi, ya'ni asosan o'qish, yozishga asosan qolgan deyshadi. Shu vaqtda ham fikringizni so'ramoqchi edim. Alloh rahmat. Sarvar, savol uchun rahmat. Birinchi savolingiz, masalan, hozir bog'chadan universitetgacha asosan mustaqil ilmiy izlanish olib boraman. Bizdagilar eng asosiysi bizda tartibni yo'lga qo'yish kerak. Tartib deganimda masalan maktablarda hammamiz o'qiganmiz. Yaponiyada masalan Yaponiya maktablarida zvonok, bularda ham zvonok bor, qo'ng'iroq. Qo'ng'iroq bo'lmasdan xonada bo'ladi. Ko'pchilik Yaponiyadagilar biladi, 5 minut oldin, 5 daqiqa oldin degan narsa bor yaponlarda. Endi bularda aynan 5 daqiqa bo'lmasa ham qo'ng'iroq bo'lishdan oldin o'quvchi sinf xonasida bo'ladi. Bizga o'xshab darsdan keyin kirsa, zvonokdan keyin kirsa mumkin, bunday narsalar umuman yo'q. Bizda birinchi asosiy talab tartibni yo'lga qo'ysak, tartib o'quvchilar masalan xonada bo'lishi. Yaponlarda ham to'g'ri tashkil ishlar bor, masalan bayram vaqt ajratib darslardan qolinadi. Bularda ham bor, lekin bularda aynan 45 minutlik dars paytida o'sha narsa dars masalan 45 minutda tayyorgarlik qilinadi. Bizda o'xshab 2 soat, 3 soat qilib ketilmaydi. Asosiy narsasi tartib bularda. Keyingisi Yaponiyada har koko bo'ladimi yoki chugakkomi, shogakkomi har kuni ertalab sinf rahbari bilan yarim soatlik bizda masalan odobnomaga o'xshagan. Bizda odobnoma bo'ladiki haftada bir marta dars. O'shanga o'xshagan yarim soatlik yig'ilish bo'ladi. 9 da boshlanadi, hamma maktabiga qarab har xil. O'quvchi 8:25 da sinfxonada bo'lishi kerak. Bizga asosiy olib kiradigan joyimiz mana shu ertalabki yig'ilishni olib borsak, olib kirishimiz kerak. Har kuni nimadir yangilik, ya'ni odob haqida, nimadir haqida har kuni sinf o'quvchilarga yangilik aytiladi. Bu maktab sistemasidagi asosiy narsa shu, tartib bilan, demak ertalabki yig'ilish. Keyingi savolingiz ingliz tili o'qitish bo'yicha. Ingliz tili Yaponiyada kechroq o'qitiladi. Bizda ertaroq masalan hozir 1-chi sinflarda o'qitiladi. Yaponiyada fan sifatida bu yil boshlandi ingliz tili. Club activity dedi, ya'ni qo'shimcha dars dedik-ku bizda. O'shanga o'xshab o'tilgan. Ingliz tili farqi faqat Yaponiyada o'tilishining farqi ko'proq interaktiv o'tiladi bularda. Masalan, bizda o'zim ham o'qituvchi bo'lib ishlaganman, o'zimda hayotimda ham kardik, tekstni ochardik, o'qirdik, o'quvchilar qaytarardi, doskaga yangi so'z yozardik. Demak, O'zbekiston internetda ko'ryapmiz, ko'rgazmali qurollar qo'shilib sala yaxshi bo'lgan. Bu yerda ko'proq interaktiv. Har bitta darsda o'quvchi endi hozir mana bu yangi virus chiqib bunday narsalar to'xtatilib, har bir o'quvchi darsda sherigi bilan kamida 10-15 minut gaplashadi ingliz tilida. Demak, bularda praktika ko'proq. Endi ko'pchilik aytishi mumkin, Yaponiyada nima gaponlar yaxshi gapirolmaydi yaponcha degan narsa bo'ladi. Yaponlar hammasi inglizchani deyarli masalan biladi. Hammasi biladi. Faqat bularda birinchi sababi kamtarlik ko'rsatmaydi ingliz tilisini. Ikkinchi sababi bizga inglizchani o'rganish yaponlar uchun ko'proq boshida o'rganish o'sha taraf qiyin. Demak, boshida o'zlashtirish shu taraflardan bular qiyinchilik tug'diradi. Aha, tushunarli, rahmat. Aka, rahmat kattakon. Demak, ikkinchi savolga o'tamiz. Elyor, qo'l ko'taryaptilar, marhamat. Assalomu alaykum. Sog'ib aka, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, assalomu alaykum. Agar adashmasam, 2011-2012 yilda bir Toshkentda ko'rishgandik, agar eslasangiz, bosh kelganingizda bir-ikki kunni birga ko'rishib nima qilgandik. Shu davrlarda men talaba edim. Iqtisodiyot universitetida o'qirdim. Hozir magistraturani tamomladim va chet elda malaka oshirib keldim. Shu universitetda dars beraman, assistent sifatida. Iqtisodiyot universitetida moliya sohasi bo'yicha shu assistent o'qituvchiman. Mani savolim shunday iboratki, shu yuqorida aytib o'tdingiz, shu ketishda asosan menda malaka oshirish bo'yicha ketganman, o'sha MEX dedingiz va programma bo'yicha. Shu loyiha hozir ham bormi yoki shunga o'xshash o'qituvchilarga malaka oshirishga bugungi kunda
qanaqa grantlar yoki loyihalar bor tajriba oshirishga? Shu haqida ma'lumot bersangiz. Rahmat. Savol uchun rahmat. Demak, endi savolga ya'ni tezroq javob beramiz. Bu dastur hali ham bor. Elchixonaning veb saytida O'zbekistondagi Yaponiya elchixonasi veb saytiga kirsangiz, demak, o'qituvchilar malakasini oshirish degan programma bor. Bu yerda qabul bor. Undan tashqari boshqalar uchun ham bir 10-12 tami menimcha dasturlar bor. Qabullar hozir ham bo'layotganlari ham bor. Men malaka oshirgan dastur hali ham bor. Faqat buni talabi, talab asosiy o'qituvchi 5 yil o'qituvchi bo'lish kerak. Keyin hozir institutda ishlayman deyapsiz. Bu men kelgan dastur institutdagilar uchun emas lekin. Agar litsey yoki kollej yoki maktabda o'qituvchi bo'lsangiz, o'sha yerda ma'lumotni olib borsangiz, o'shalar uchun, universitetdagi o'qituvchilar uchun emas bu dastur. Demak, universitet o'qituvchilari uchun bormi shunga o'xshash dasturlar, malaka oshirish bo'yicha xabaringiz bormi? Mixedni asosiy shu grant dasturlari yo'q. Faqat malaka oshirish uchun shu universitetingiz bilan, masalan, Yaponiyadagi universitetlar bilan hammasida veb-sayt bo'ladi. Bog'lansangiz, balkim o'zlaridan, masalan, universitetlarning o'zini grantlari yoki o'zlarining dasturi bo'lishi mumkin. Aynan Mexda institutdagilar uchun, masalan, men bilganim, men bilmadim. Bilmayman. Rahmat. Demak, shu Yaponiyaning elchixonasining saytini yana bir marta kirib ko'rishni tavsiya qilamiz. Hozir ayni vaqtda e'lon berilgan mana shu Mex loyihasi bo'yicha kirib tanishib chiqsangiz bo'ladi. Rahmat kattakon. Xo'p, Nargiza Haqberdiyeva, marhamat, savol. Assalomu alaykum. Meni savolim shundan iborat edi. Meditsina sohasida o'qib turib, uni Yaponiyada davom ettirishni iloji bormi? Uni nimalar talab qilinadi? Savolim shundan iborat edi. Ha, meditsina sohasida o'qisa bo'ladi. Masalan, boya aytib o'tganimdek, prezidentsiyada Kyushu universitetida alohida meditsina fakulteti bor. Buni bu ham boya elchixona orqali ilmiy izlanuvchi yoki masalan, magistratura yo'nalishlari bo'yicha imtihon topshiriladi. Asosan ingliz tilidan, yapon tili bilish shart emas. O'sha magistratura yoki ilmiy izlanuvchi bo'lib o'tganingizdan keyin universitetlarni tanlaysiz keyingi bosqichda. Birinchisi ingliz tilidan imtihon bo'lsa, keyingisi elchixonada suhbat bo'lsa, uchinchisida universitetlarni tanlaysiz. Demak, o'shanda meditsina sohasi bo'yicha topshirib o'tsangiz bo'ladi. Bunday dasturlar bor, qatnashganlar ham bor meditsina sohasida O'zbekistondan. Rahmat tushunarli. Salomat. Rahmat. Bahodir Lapasov. Marhamat, savol. Assalomu alaykum ustoz. Eshitilyaptimi? Ikkita savolim bor edi. Boya birinchisi siz aytib o'tdingiz o'sha tartibni yo'lga qo'yish kerak O'zbekistonda deb. Yaponiyada olish mumkin bo'lgan jihat. Masalan, biz maktabda o'qiganimizda shu yerda har kuni bizda liniya kirib kelgan. Ovozingiz juda past, shuni bo'lmayapti. Yaponiyada olish mumkin bo'lgan jihatlar haqida gapirdingiz-ku. Eshitilyaptimi? Ha, bir joyda turib gapirsangiz, svyaz yaxshiroq o'tadi. Olish mumkin bo'lgan jihat haqida gapirdingiz, ya'ni tartib haqida. Tartib haqida bizda o'sha maktabda o'qiganimizda shunaqa bo'lardi, har kuni ertalab shunaqa yig'ilish bo'lardi. Yig'ilish bo'lardi. Shunaqa tarbiyaviy ahamiyatga ega bo'lgan narsalar gapirilardi va kerakli joyda tanbih berilardi. Qaysidir ma'noda buni har kuni bo'lishda biz bezib qolgan edik-da. Eshitildimi ustoz? Bezib qoldingiz, keyinchi? Hozir masalan shu narsalar shunaqa tendensiya paydo bo'lgan O'zbekistonda, masalan, ya'ni g'arb sistemasiga intilish kuchaygan hozir yoshlar ichida. Ya'ni o'sha erkin darslarga borish, forum erkin bo'lish shu narsalarni ko'proq talab qilishni boshladi. Demak, g'arb tizimiga borish kerakmi? O'sha sharqona urf-odatlarni saqlab turib, tartibni asosiy yo'nalishni belgilash kerakmi? Qaysi biri yaxshi deb fikr so'rayapti, shundaymi? Xuddi shunday.
Savolingiz endi hozir to'liq tushunmadim. Endi g'arbga g'arbda ham maktablarda masalan asosan tartib bo'lsa kerak deb o'ylayman. Undan boshqa masalan bizda bilmayman nimani talab qilishlarini. Boya aytgandek shu Yaponiyada tartib, tartib asosiy o'rin, undan keyin o'sha o'qituvchini dars o'tish metodikasi. Ana o'sha sistemadan juda ham masalan biz har kuni qilib o'sha madhiyani aytish holatlar bo'lardi. Bu narsa juda negativ bir tushunchaga olib kelib qo'ygan. Majburiy jihatdan. Bahodir agar ruxsat bersangiz aytganimda u gapiring sog'lik. Boya aytganda ertalabki yig'ilishda deganimda bu yaponlar yig'ilishda madhiya aytmaydi. Madhiyani u birorta tadbir bo'lmasa aytmaydi. Ertalabki yig'ilishda nima haqida gaplashiladi? Ertalabki yig'ilishda shu masalan bugungi bo'ladigan birinchi asosiy gap bugun nima fanlar o'tilishi bo'ladi. Birinchi gap. Demak, o'shalarga tayyorgarlik, nima ish narsa qoldirilmagan bo'lishlar haqida bo'ladi. Endi faqat 20 minut 20 yarim soat faqat yig'ilish bo'lmaydi. Uni 10 minut yig'ilish bo'ladi xolos. Qolgani o'quvchi o'sha yerda har bitta xonada kichkina kitobxonasi bo'ladi burchakda kitob olib o'qiydi yoki o'sha birinchi soat darsga tayyorlanadi. U faqat o'sha xonada ertalabki yig'ilishda o'tiriladi. Faqat bir narsalar o'rgatish bo'lmaydi bu ertalabki yig'ilish. Bahodir agar ruxsat bersangiz to'ldirib qo'ymoqchi edim. Mana shu ertalabki sistema, ya'ni yaponlar choray deb aytadi, ertalabki yig'ilish deb aytadi. Bu nafaqat maktablarda, kompaniyalarda ham bor. Ertalabdan o'sha choray qilib, ya'ni yig'ilib ertalabki yangiliklarni, muhokamalarni o'shanda qilib olishadi 15 minut, 20 minut. Bu o'sha har yaponlar bilasiz, nima bilan kuchli desangiz, jamoaviy bularda kuchi ko'p. O'sha yakka-yakka yapondan ko'ra, birgalashib bitta narsani amalga oshirsa tezroq va kuchli bo'ladi bular. Shuning hisobidan o'sha hammani bir xil ma'lumot bilan hammani bir xil ma'lumot bilan tarqatish, o'sha hammani bir xil bilim bilan ushlab turish, ya'ni bir kishi qop ketib, bir kishi oldinga o'tib ketsin emas, hammamiz birdaniga kuchli bo'laylik degan narsasi bor-da. Mana shu uchun ular birlasha oladi. Shu uchun mana shunaqa tizim qilishgan. Sizni yana bitta gapingizga fikr bildirib o'tsam, ertalab matematikani o'qish aslo yomon emas. Bu sharaf bo'lish kerak albatta. Bizda majburan qilishadi-ku, lekin bu matematikani o'qish yoki o'qimasdan turib ham o'sha vatanni sevish kerak. Lekin matematikani menimcha bu yerda hech qanday aligisi yo'q. Yomon tomoni yo'q o'qishdi. Chunki yomon tomoni yo'q. Nimadir takrorlansa qadri tushadi degan narsa ham bor-da, xudona o'quvchilar faqat shuning uchun ertalab yig'iladigandek tushuncha bo'lib qolganda, shu jihatdan aytdim masalan, agar o'quvchilar o'zida mehr paydo bo'lsa, shu narsa haqiqatan ham o'zida jo'shursa, boshqa narsa, lekin bu tarafdan shu to'g'ri tushunchaga og'irmasdan shunga majbur bo'lib boshqa narsaga keladi. To'g'ri, majburlash kerak emas. O'sha talabalarni, o'quvchilarni o'zi o'qishga, o'zidan chiqib o'qiylik bugun matematikani kelinglar deb aytsa agar juda ham chiroyli bo'ladi. Chunki men o'zim ham bilaman, yapon kompaniyalarining menejerlari, ularning klublari bor, shunaqa har yig'ilganlarda Yaponiyani matematikasini o'qishadi. 60 ga kirgan, 70 ga kirgan katta-katta erkaklar. Bu narsani to'g'ri, majburiy emas, albatta o'zimizdan chiqarib o'qishimiz yomonlik qop kelmaydi albatta. Judayam katta rahmat. Yana bir agar savolim bor edi. Marhamat. Maylimi? Hozir men o'zi Jahon iqtisodiyoti diplomatik universitetida o'qiyman, 3-chi kurs talabasiman. Mana shu 3 yillik faoliyat o'sha yerdagi o'qish davomida bizga hozir Yaponiyadan kelgan ustozlar dars o'tdi. I bir ana shu dastur bo'yicha birikdi, Yaponiya olimlari kelib o'qishdi. Koreys tillarida degan mavzu juda yana ko'p kelib o'xshadi. Ular bilan ko'p fikrlar almashamiz. Eshitilyaptimi? Hozirgacha ozroq eshitildi. Mana yapon millatiga mansub, koreys millatiga mansub o'qituvchilar bilan, talabalar bilan fikr almashdik. Aytavering. Shunda hozir mana o'zbek talabalarni o'rtasida
o'zbek maktab o'quvchilariga o'rnatsa, shunaqangi bir tushunchaga olib borib qo'yganki, ya'ni o'qituvchilar doim yaponlar, zo'r yaponlar, o'zbek maktablarida pastga o'rish holatlari ko'p bo'ladi-da. Buning natijasi talabalar shunaqa fikr bilmaganki, demak, ularda qanaqadir bir g'ayrioddiy qobiliyat bor. Qarasdan tug'iladi, deydi bo'lsa, ular o'zi tug'ilishdan kuchli degan bir tushuncha paydo bo'lganda. Bahodir, ovozingiz kelmayapti-da, mana Facebookdan ana yozsangiz fikr almashamiz siz bilan. Hozir ovozingiz umumiy savolingiz uchun bo'lmaydi. Zoom'da chiqqan, ana yozsangiz Facebook'da chiqaman, bemalol alohida gaplashamiz. Hozir chunki bu yerda boshqalarga ham savol bo'lishi mumkin, siz savolingiz umuman tushunib bo'lmayapti. Bo'ldi, bo'ldi, Sohib. Sohib aka, marhamat. Hozir Jo'rabek savolni tushundingizmi? Men to'g'risi hammasini eshitmadim. Ha, men bu kishining savollarini quyidagicha tushundim. Ya'ni ularda universitetlarida, diplomatik universitetda yapon, koreys, xitoy millatlari dars beradi va ular o'zi o'sha domlalar o'zidan brand yasab olishganki, shu yapon millati juda ham o'qimishli yoki koreys millati juda ham mehnatkash degan brand yasalgan va hammasi shunaqa ular millatlari. Shu haqiqatan shu rostmi degan menimcha savolni bermoqchi bo'lsin degan. Ha, bo'ldi. Mayli. Savol, demak, Yaponiyada endi ko'pchilik masalan Koreyada yurganlar masalan, ularni yaponlar iloji boricha kamtar. Kamtar masalan. Endi O'zbekistonda nima uchun unday qilganiz? Endi meni fikrim faqat, chunki bizga shunday qilmasa bizga juda yerga urib yuboradi-da. O'shaning uchun ular biladi shunday sal o'zini ko'tarib yurish O'zbekistonda. O'shaning uchun shunday qilsa kerak. Faqat fikrim shu. Rahmat. Bizada Sohib aka Madaminov savol bermoqchilar. Keyin Mr. Rahmatov aka o'tamiz. Assalomu alaykum. Sohibjon, yaxshimisiz? Vaalaykum assalom. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Men ta'minotchilar uchun o'zimni tanishtirib o'tmoqchiman. 2006-yil, 2011-yil O'zbekiston Paxtakorda o'ynaganman. 2011-yil Rossiyaning Anjel, uzr, Odil Ahmedov tanishtirib. Alis, yaxshimisiz? Xullas, bitta savol bordi, sal mana nozikroq savol. O'zbekistondan bolasi farzandlari bilan kelib maktabda o'qishadi, Yaponiyada. Keyin 1-2 yil o'qiydi yoki 3 yil o'qiydi. Endi davomini O'zbekistonda davom ettiramiz degan tanishlarim ko'p chiqib qoldi oxirgi paytda. Shu narsani siz qanaqa deb o'ylaysiz? O'zbekistonga borib o'qishni davom ettirsa bo'ladimi? Bu yerda 100% yaponcha o'qib qo'yadi-ku bolalar. 1-2, 3-chi sinfni. Shu nechinchi sinfgacha maksimum yursa bo'ladi Yaponiyada? Shu narsani men endi bilmayman-da, ko'pchilik so'rashadi, nima bo'ladi deb. Men endi O'zbekistondagi ta'limni o'zim esimda, faqat hozirgi shu o'zbek maktablari Yaponiyadan kelgan o'sha o'quvchi bolalarni qanaqa qabul qilar ekan, ular tortib ketadimi? Akademik o'zbek tilini bilmaydi-ku misol uchun. Uydagi faqat shu suhbatni bilishadi. Shu mavzuda siz nima deb o'ylaysiz? Buni bola qanchalik qiynalishi mumkin yoki ilojisi bormi buni? Ko'pchilikni bilaman, o'sha Chugakudan o'tib ketgandan keyin Yaponiyani qolib qo'ya qolishadi-da, chunki farzandga qiyin bo'lib ketadi u yerda davom ettirish. Shu tomondan ham Yaponiyada ushalib qolgan o'zbeklar bor-da. O'qishni davom ettira olmaydi yaponcha akademik ta'lim olib qo'yganligi uchun. Shu mavzuda o'zingiz ham farzandlaringiz bor, menda ham bor, shu mavzuda o'ylab ko'rganmisiz, qanaqa fikrdasiz deb so'ramoqchi edim. Aynan shu asosiy biz hozir o'ylantirayotgan savolim shu. Hozir chunki eng katta o'g'lim 6 sinf, ikkinchisi uchi mana 1 sinfni boshladi. Da. Endi Yaponiyadan ketgan O'zbekistonda shunday farzandlarni olib ketganlar bilan ko'p gaplashdim. Masalan bu yerda Chugakko tugatib 9 sinfni bitirib ketganlar ham eplagan O'zbekistonda. Eplagan. Masalan ko'proq bularga sal turtki bo'lish kerak, e'tibor ko'proq berish kerak, qo'shimcha o'zlari o'zbekchani ko'proq o'rgatish kerak. Hozir shunday tanishlar bor, 9 sinfdan ketib O'zbekistonda litseyda o'qib turib, farzandlar lekin baribir chetga, Malayziya yoki boshqa universitetlarga ketgan. Endi meni fikrim ertaroq aytganingizda Chugakkogacha ketish kerak. Demak, 10 sinfni bitirguncha O'zbekistonga qaytish kerak. Chunki qancha undan keyin qancha kech qolsa, bolaga shuncha qiyinroq bo'lib boradi. Endi
yana bir narsa, masalan bizda ham boy aytganimda, o'zimizda ham hozir eng asosiy muammo endi savol shu. Chunki bu yerda maktabi, bog'chasi hammasi yaponcha. Yana bitta narsani hisobga olish kerak. Shunday oilalar bor, uyda ham yaponcha gaplashadi-da, umuman yaponcha bo'lib ketdi. Bular ketsa ham qiynaladi, ancha qiynaladi. Uyda o'zbekcha, masalan yoki ruscha yoki inglizcha qilib turib, tashqarida yaponcha o'zi ketaveradi. O'shanda bola O'zbekistonga qaytganda ham qiynalmaydi. Masalan, misol qilib aytsak, hozir bizda 4 yoshli farzandimiz ham bog'chada yurgani bilan bemalol o'zbekcha gaplashadi. O'zbekistonga bormagan umuman. O'zbekistonga eng ko'pi 15 kun yashagan bo'lsa kerak, bir oy yashagan bo'lsa kerak. Tushunali, tushunali. Rahmat. Shu mavzu bizni ham qiynab kelyapti. Katta rahmat. Bo'ldi. Salomat bo'ling. Mustafa Rahmatov, marhamat, savolingiz uzr kech bo'lib ketdi. Assalomu alaykum. Men ismim Musulmon Rahmonov. Hozir so'ramoqchi bo'lganim, mana bu Simongakkolar haqida edi. Imenni CEO ni olish uchun, masalan, ko'pchilikda shunaqa narsa borki, Simongakko topshirganda ko'pchilik qanaqadir bir o'quv markazi orqali yoki shu biz aytganimizdek birorta bir konsalting firma orqali topshiradi. Bolani o'zida individual CEO ni nimaga to'ldirish yoki motivation letter haqida siz hamma ishini birovga berganligi uchun ularda atkaz olgandan keyin nima uchun atkaz olganini ham bilishga ko'p bilolmaydi, lekin qiziqadi qanaqa nima uchun atkaz bo'ldi. So'ramoqchi bo'lganim, ko'pchilik so'raydi, masalan, sohiba akani Facebook ummalarida ham ko'rganmiz, CEO-ga qanaqa to'ldiriladi. Bu hammasini etap-etap tushuntirilgan. Lekin bitta jihati borki, ular oxirida motivation letter yozilgandan keyin so'raydi, planing qanaqa, bitirganingdan keyin, tugatgandan keyin planing qanaqa. Bitta berilgan har bir narsa borki, lekin bir xillar bo'ladi. Viza olishni foizini oshirish uchun uyga qaytib kelamanni belgilaydi. O'zi asl boshqa niyatda bo'lsa ham, masalan, u oliy ta'limga kirmoqchidir yoki ilmiy izlanuvchi talaba bo'lmoqchidir, umuman yoki birorta ishini shu yerda davom ettirmoqchidir, lekin uyga qaytib kelaman deb belgilasam, viza chiqishi ehtimoli ko'proq bo'ladi deb o'ylaydi. O'shanga sohibaga o'zingizni bir maslahatingiz bersangiz, haqiqatdan qanaqa yo'l tutish kerak? O'zining niyati boshqa bo'lsa yoki da o'sha viza olish koeffitsiyentini saqlab qolish uchun nimaga e'tibor berish kerak deb so'ramoqchi edim. Rahmat savolingiz uchun. Til maktabiga kirishda o'sha hatto O'zbekistonga qaytib kelaman deyishni o'zi katta xato hisoblanadi. Chunki til immigratsiyaning asosiy ko'rganda hatto nima uchun masalan qimmat $7,000 $8,000 sarflab masalan 1 yilga Yaponiyaga keladi-da O'zbekistonga qaytmoqchi degan savol tug'iladi. O'shani bu immigratsiyadagilar yaxshi, juda yaxshi biladi, O'zbekistonda uni 100dan 1 ga o'qisa bo'ladi. Demak, bu o'z-o'zidan xatida O'zbekistonga qaytaman deyish xato. Nima deyish kerak? Masalan, shuncha anolarni ko'rgan bo'lsak, xatlari aniq maqsadini ko'rsatib berish kerak. Kelib til o'rgangandan keyin albatta universitetga kiraman deb aytish kerak. Universitetga kirgandan keyin masalan qaytib immigratsiyadagilar qaytish kerak degan narsani qo'ymaydi bu yerda viza qo'yishda. Universitetga kirgandan keyin ham masalan nimani o'qishi va Yaponiyada ishlaydimi, O'zbekistonga qaytib ishlaydimi? Demak, o'sha universitetda haqiqatda universitetga kirib, undan keyin haqiqatda maqsadi shu o'qishligini ko'rsatib berish kerak hatto. U masalan til maktabidanoq O'zbekistonga qaytaman deyish u birinchi xato hisoblanadi. Keyin juda ko'p atkaz olayotganlar sababi bizda bank tarafdan, bankni ko'pini Yaponiyadagilar biladi, pulni bir marta qo'yib chiqarib olayotganini. O'sha tarafidan juda ko'p muammo. Keyin masalan nima qilish kerak bu holatda? Masalan o'sha sponsor eng kamida 3 yillik masalan oyligi bor-ku, oyligini ko'rsatish kerak. Masalan, oylik bankka tushadi. O'sha hisobotlari ko'rsatsa ancha ishonchli bo'ladi. Bizda faqat shu yo'li bor. Chunki immigratsiyadagilar biladi, bizda doim masalan dollarda pul qo'yib aylanmasligini juda yaxshi biladi. Yo'li shu oyligini ko'rsatish kerak. Faqat oylikni ham balandroq ko'rsatish kerak. Endi so'ramoqchi bo'lganim, o'sha vizani olish uchun ko'prik deb ham o'ylashadi-da maktablarga ketish. Masalan, so'ramoqchi bo'lganim, boshqa ishlamoqchi bo'lsa ham sababini aniq ko'rsatishdan qochib, uyga qaytib kelaman degan narsani berishadi. Keyin savol so'rashadiki, men hammasini to'g'ri qildim, qolib ketmoqchi emasligimni aytdim, ular o'zining vatanga qaytib kelishim haqida bilishdi, lekin shunday bo'lsa ham atkaz oldim degan savollar ko'p bo'ladi. O'shaning uchun o'sha motivation letter, demak, motivation letterda sizning maqsadlaringiz aniq ko'rsatilgan bo'lishi kerak. Mana bu etap-etap nima qilish haqida aniq ma'lumot berilgan bo'lishi va maqsadni aldamasdan to'g'risini aytish kerak deb o'ylayman.
deb masal berasiz, to'g'rimi? Aniq maqsadni ko'rsatib berish kerak. Yaponiyada qolish yoki qaytish degan narsani u hatto ko'rsatish u vizada unchalik ahamiyati yo'q uni. Ularga immigratsiyadagilar u masalan til maktabini bitirib universitetga kirib Yaponiyada qolar ekan degan taqdirda ham u vizani beraveradi. U O'zbekistonga qaytish degan boy aytganda u O'zbekistonga qaytaman deb kiritish u xato hisoblanadi. Shular rahmat. Rahmat savol uchun. Bu yerda kommentariyada savol berishgan ekan. Tashmau Nukus filialida birinchi kursda o'qiyapman. Yaponiyaga davom ettirsam bo'ladimi degan savol. Nukusda filialida o'qiydigan talaba kishi Yaponiyaga qanaqa kelishlari mumkin? Sohibaga biror narsa ayta olasiz? Demak, universitet talabalari o'qishga ko'chirsa bo'ladi Yaponiyaga. Buning uchun har bitta universitet veb-sayti bor va xalqaro aloqalar bo'yicha maxsus bo'limi bor. O'sha yerga masalan inglizchada bemalol yozsa bo'ladi. Endi o'sha ingliz tilida kelsammi, yaponcha o'rganib kelsammi degan joyiga ko'proq inglizcha o'rganib kelgan yaxshiroq. Endi to'g'ri, hamma dasturlar ham, programmalar ham, kurslar ham ingliz tilida bo'lmaydi, lekin yaponchani o'rganib, undan keyin Yaponiyaga kelguncha yaponchani o'rganish ancha qiyin ingliz tilidan. O'shaning uchun ingliz tilini yaxshilab o'rganib, ingliz tili kursida bo'ladigan darslarga kelgan yaxshi. Rahmat. Yana bitta savol kelgan. Siz interaktiv metodlar haqida aytib o'tdingiz, ingliz tilini o'rgatish bo'yicha. Mana shuni biror xil kitoblar, saytlar bormi foydalanish uchun deb so'rashgan. Agar sizda bo'lsa, keyinchalik shu xabar berganimizda biz kommentariyalarda yoki shu postlarda yozib qoldirsak bo'ladi. Tushunarli. Xo'p, yana biror savol bormi? Savol bersak bo'lmi? Rahmat. Assalomu alaykum. Menda ikkita savol bor. Eshitamiz. Orada birinchisi hozir yapon tilida masalan yaxshi ekan. Ha, O'zbekistonda savol berayotganlar videoni o'chirib savol bersangiz, aloqa yaxshiroq bo'ladi. Sizning savolingiz. Ukam demak, yo'da maktablari. Shu savolim shu edi. Yo'da universitetlarda o'qish uchun universitet til maktabiga borib o'qib, keyin universitetga kelgan yaxshimi yoki ishchi viza olib borib ishlab, keyin o'qishga topshirish o'qimaydi, o'qishga topshirgan yaxshimi? Ha, tushundim savolingizni. Ikkinchi gapingizdan boshlaymiz. Ishchi viza, boya vizalar haqida aytib o'tgandek, texnik stajyor vizasi asosiy hozir berilayotgan viza. Agar oliy ma'lumotli bo'lmasangiz, u texnik stajyor vizasi olib kelgandan keyin u faqat ish beruvchi aytgan joyda ishlanadi, undan keyin o'qib bo'lmaydi va o'sha 3 yildan keyin keyingi yangi vizada davom ettirish kerak yoki O'zbekistonga qaytish kerak. Ikkinchisi, bu u yerda Yaponiyaga kelib ishlab turib, keyin o'qishga kirish menimcha realniroq narsa, chunki ish bilan bo'lib o'qishga kirish uchun sal qiyinroq masala bu. Birinchidan, u 3 yillik vizani student vizaga o'zgartirib bo'lmaydi, aynan 3 yil shu yerda ishlash kerak. Keyingisi, til kursiga kelib universitetga kirish. Til kursiga kelib universitetga o'tgandan ko'ra o'sha boy aytganimdek 7000, 8000, 10000 dollarni bir yil O'zbekistonda yapon tiliga sarflab, bir yil, 2 yil yapon tilidan ko'ra ingliz tiliga. Ingliz tiliga sarflab, birdan universitetga kelish kerak. Sababi til maktabiga mana kelganlar ko'pchilik O'zbekistonda bir boshqacha o'ylab keladi. Masalan, misol uchun 1 yillik kontraktni to'lab keldi. Hozir 6 oyliklar kamayib ketgan. 1 yillik kontraktni to'lab keldi. Keyin bu yerda Yaponiyaga moslashib, ish topguncha 2-3 oy o'tadi. O'z-o'zidan bizdagilar asosiy niyatida pul topish bo'ladi va o'qish ham qolib ketadi, pulga kirib ketib universitetga endi kirganlarim bor, lekin til maktabidan
üniversiteye kirish ancha qiyinroq. Kirish mumkin, mana bu reytingi pastroq universitetga kirish mumkin, lekin reytingi pastroq universitetga kirgandan keyin ishga kirishda sal muammoroq bo'ladi. O'shaning uchun O'zbekistonda o'sha pulni yarmini 2 yil ingliz tiliga sarflash kerak, birdan universitetga kelib, reytingi yaxshi universitetga, birdan ishga kirish kerak. O'sha eng yaqin variant. Hozir o'sha ukam tayyorlayotgan o'quv markazida shunaqa deyishdi, ishchi viza olib turib, keyin u yoqqa borib, ozgina ishlab, keyin o'qishga kirsangiz bo'ladi, shunaqa deyishayotgan ekanda. Bo'lmagan narsa. U hozir aytgandek, texnik stajyer vizani 3 to'g'ri boshida 1 yilga beradi-yu, lekin 3 yillik. Bu student bo'lib o'tib ketib bo'lmaydi uni ozgina ishlab turib. Aynan ish beruvchi bergan joyda ishlash kerak. Demak, migratsion qonun qoidalari bo'yicha mumkin emas. Agar ishchi bo'lib kelgandan keyin bu yerda qaytish kerak yana bir marta O'zbekistonga, keyin yana talabi bo'lib kelish imkoniyati bor. O'shanday. Yana bitta savolim bor degan mumkin bo'lsa. Marhamat, oxirgi savol bo'ldi. Hozir o'zim yuridik universitetda o'qiyman. Bizda exchange degan dastur bor ekan, hozir shu yil birinchi kurs tamomladim. Shu bo'yicha Nagoya universitetiga nima exchange qilmoqchi edim. Shuni qanaqa yo'riq anagalari bor. Shu ketishdan oldin maslahat berib yuborsangiz shunga. Shu Nagoya hozir yapon tilini o'rganyapti o'zim nima mustaqil onlayn dars orqali. Nagoya universitetini o'zi yuridik az üniversite bilan O'zbekistonda yuridik universitet bilan o'zi shartnoma narsalari bo'ladi va o'sha Nagoya o'zing yapon tili kafedrasim bor yuridik universitetda. O'sha yerga borib yoki o'zingiz o'sha aytganingizda yaponchani o'rganib, keyin universitetni o'sha xalqaro bo'limiga o'shalarga uchrasangiz, ularga o'zini anonsi bo'ladi. Har yili jo'natiladi, masalan, men oldin 1 yilda 2ta, 3ta universitetga shu grant bilan jo'natilganlarni bilaman. Universitetni o'zini shu xalqaro aloqalar bo'limiga uchrash kerak yuridik universitetni. Rahmat javob uchun. Salomat bo'ling. Sohib aka, vaqtingiz bormi hali savol berishmoqchi? 6 gacha degandik, ozroq cho'zilyapti. Marhamat, Murod aka, marhamat. Assalomu alaykum, Sohib aka. Alaykum assalom, assalomu alaykum. Rahmat shunchalik vaqt ajratib sizdan nafaqat men, balki butun Yaponiyadagilar ko'p sizdan yordam so'rab turadi, o'z kanallaringiz bor. Facebook tarmoqlarida, ijtimoiy tarmoqlarda ancha aktivsiz. Hammani oldida yana bir qator minnatdorchilikni bildirmoqchiman. Men Anjon viloyatidan kelganman. Yaponiyada Recovery Pro da ishchi bo'lib ishlayman, xalqaro firmada. Shu O'zbekistonning Milliy universitetida tahsil olganman, bakalavr, magistratura. Shu ta'lim sohasida ham ishlaganman. Omadim kelib Yaponiyaga kelib hozir firmada ishlamoqchiman. Va yana o'zlatmoqchi Yaponiyadagi har bitta yoshlar O'zbekistonga qaytib borib, o'zini shu sohasida ishlash niyati bor. Qanaqadir o'zini bir g'oyalari bilan O'zbekistonni qanaqadir rivoji, qaysi sohada bo'lsa ham bir anaqa yaxshi qo'yish niyati bor. Shu jumladan ham menda shunaqa bir niyatlarim bor. Shu ta'lim sohasida shu ozgina muammolarimiz, qancha bir erisha olmagan yutuqlarimiz bor mana O'zbekistonda ancha. Shuni hozir mana sizga savol bermoqchiman. 3-4 ta savol yozdim albatta, shuni bir o'qib beraman. Javob berasiz deb umidaman. Birinchi savolim bu yerda mana masalan shu narsani kuzatdim ota-onalar bilan ham maktab jarayonida va universitet jarayonlarida ham. Shu savolim shundan iboratki, maktab o'quvchilari bilan ota-onalarning ishlashi qanaqa? Ota-onalar maktab o'quvchilariga o'sha farzandlarga yordam beradimi yoki bunga bir qanaqadir to'garaklardan bular o'zlashtiradimi farzandni? Bu birinchi savolim. Ikkinchi savolim, masalan, maktabda o'sha sinfda, auditoriyada xulqi yomon o'quvchilar bo'ladimi? Men o'zimiz O'zbekiston singari kuzirlar deb qo'yamiz-ku. Shunaqada o'shanaqa atmosfera bormi? Bo'lsa qanday choralar ko'riladi? Va fanlarni o'zlashtira olmagan o'quvchilar qanday jarayon bilan o'sha fanlarni o'zlashtirishga yordam beriladi? Ikkinchi savolim. Keyin uchinchi savolim, xuddi biz O'zbekiston singari odobnoma, vatanparvarlik, milliy g'oya, ya'ni ajdodlar merosi shunga o'xshagan bir ma'naviyat, ma'rifat, shunga o'xshagan fanlar Yaponiyada dasturga kiritilganmi? Ya'ni masalan, vatanparvarlik, vatanparvar ruhini oshirish, shakllantirish bormi bu yoshlarda? Maktabda shunaqa bir konsepsiyasi bormi? Va oxirgi savolim, masalan, biz O'zbekistonda qaysi yoshdan so'rasangiz, maktab o'quvchilaridan qaysi biridan so'rasangiz, harbiy bo'laman deydi. Harbiy bo'laman, militsiya bo'laman, kapitan bo'laman, armiyaga boraman, ko'pchilik uchuvchi bo'laman deydi. Bu Yaponiyada asosan yoshlaridan so'raganda
Qaysi sohalarda ishlar xohlashadi? Umuman Yaponiyada yoshlar, hozir kundagi yoshlar. Bu to'rtta savolim bor edi. Rahmat. Tushunarli. Birinchisi aytganingiz maktab o'quvchilari va ota-onalari, masalan, maktab bilan ota-onalar ishlashini so'radingiz. Demak, maktab o'quvchilari uchun ertalab shu 7:45 dan 8 dan kelgandan boshlab, masalan, o'quvchilar 4 da qaytadi, 1 sinfdan 6 sinfgacha. Chubakko Kokolar kechqurun 7:30 da qaytadi. Demak, o'zingizdan maktab birinchi o'rinda mas'ul. Mana bitta misol aytaman, bitta o'quvchi ertalab 1 soat, masalan, 1 ertalab yig'ilishga yetib kela olmadi, o'qituvchi birdan ota-onaga telefon qiladi. O'quvchi nimaga kelmadi? Agar uydan chiqib ketdi degan taqdirda maktabga vaqtida yetib kelmagan bo'lsa, kamida 2 o'qituvchi ko'chaga chiqib qidiradi uni. Nimaga kech qoldi hammasini? Demak, maktab birinchi o'rinda o'quvchilarga maktab mas'uliyat berdi. Ba'zi ota-onalar bor, farzandi Yaponiyada masalan maktabga borishni xohlamaydi. Bormayman deb uxlab yotgan bo'ladi. Kerak bo'lsa o'qituvchi borib uydan mashinasida olib keladi o'quvchini. Maktab shunchalik mas'uliyat, maktabda mas'uliyat o'quvchilar uchun. Keyingisi, xulqi yomon o'quvchilar bormi? O'quvchilar bor. Har bitta sinfda desa ham bo'ladi. Uni faqat sinf rahbari o'zi qilmaydi. Masalan, bizda ham zavuch yoki direktor ham alohida gaplashadi. Demak, bu yerda bizda so'kib gaplashilmaydi, yaxshi gaplashiladi. Kerak bo'lsa direktor xonasiga olib kirib yaxshi gapiriladi o'qituvchilar xonasida. Keyin o'sha o'quv yig'ilqo'yma o'quvchiga faqat bitta sinf rahbari mas'ul emas. Hamma o'qituvchi teng. Masalan, tashqarida bir yomon ish qilayotgan bo'lsa, boshqa o'qituvchi bo'lsa ham so'kmaydi faqat. Yaxshi tarbiya beradi. Xulqiyomon o'quvchilar bor. Keyingisi fanlarda o'zlashtirmaganligi. Fanlarga o'zlashtirmaslikka o'sha sinf rahbari masalan 6 sinfgacha bizga o'xshab boshlang'ich sinfda bitta hamma fan bitta o'qituvchi bo'lsa, hamma o'sha mas'ul bo'ladi, o'sha o'rgatadi. Chugakkularda esa o'sha fan o'qituvchisi o'zlashtira olmagan o'quvchini kerak bo'lsa, darsdan keyin o'qitadi o'zi, o'rgatadi. Birinchidan dars shunday o'tadiki, o'zlashtira nima deydi? Miyasiga qo'yib qo'yadi deydi. Agar shunday o'zlashtira olmasa, keyin o'zi alohida shug'ullanadi. Odobnoma degan darsi bor bular, yaponlar odobnoma degan darsi o'tadi. Boya aytganda ertalabki yig'ilish bir 10-15 minut asosan odobnoma haqida bo'ladi. Masalan, bir kun oldin maktabda qandaydir o'quvchi ikkita nimadir yomon ish bo'lgan bo'lsa yoki o'shalar muhokama qilinib, hammasi o'tiladi. Odobnoma degan alohida dars bor. Keyingisi yaponlar ko'proq, mana bu kamtarroq xalq, masalan, har doim shogakkoda ham, chugakkoda ham, kokoda ham so'rayman, nima bo'lasan deb. Bular javobni bilmayman deydi yoki hali qaror qilmadim deydi. Masalan, bizda kichkinalikdan nimadir bo'laman deydi, yaponlar aytmaydi. Buni o'qituvchilardan ham so'raganman, ikkita sababi bor. Bittasi haqiqatdan ham hali qaror qilmagan bo'ladi, faqatda. Ikkinchisi o'zlarini ochishni, ya'ni yaponlar yaxshi bilasiz, yaponlar o'zini ochib ko'rsatavermaydi. Demak, ichida o'ylagani bilan hali qaror qilmadim deydi. Bizga o'xshab ochiq gapiravermaydi hammasini. Sohibaga rahmat kattakon, juda ham kerakli ma'lumotlarni berdingiz. Oxirida bitta o'zim sizning fikringizni so'ramoqchi edim. Mana shunday koronavirus tarqalib turgan bir vaziyatda ko'p shu o'zbekistonliklarda yoki yaponiyaliklarda savoli bor. Ya'ni O'zbekistonda o'sha maktabga, yapon tili maktabiga hujjat berib, hujjatini olib qo'ygan va hozirda CEO'sini qo'lda bo'lib turib kelolmaydiganlar bor. Yoki o'sha oktyabr yoki dekabr, yanvardagi sezonlarga kelmoqchi bo'lganlar bor. Maktabga hujjat beraylikmi, bermaylikmi? Keyin o'sha xususiy bandlik agentliklari ham trening bo'lib kelish bo'yicha koronavirus bilamiz, ishsizlikni ko'paytirdi. Ba'zi joyda shu men eshitganda bo'ldimki, xususiy bandlik agentliklari bilan kelgan boshqa millat, Vyetnam yoki Indoneziyalarda ishlaridan bekor qilish vaziyatlari ham kelib chiqmoqda. Mana shunga umumiy ma'lumot berib o'tsangiz, talabalar va shu xususiy bandlik bilan kelmoqchi bo'lganlarga fikrlaringiz. Birinchi shu CIO olib vizasini kutayotganlar ba'zi bir maktablar onlayn o'tishni boshladi, chunki pul to'langandan keyin ular ko'p murojaatlar bo'ldi, pulni to'lab qo'ydi, maktab onlayn o'taman, shu to'lagan pulingdan baribir o'shanga hisoblab ketiladi deyildi. Agar yo'q, ko'nmasa pulning yarmiga kuyasan degan maktablar bo'lgan O'zbekistondagilarga. Demak, o'zingizdan onlayn darslar boshlandi ba'zi maktablarda. Lekin ba'zi maktablar aytgan, masalan, oktyabrga surish mumkin. Aprelda o'qish boshlanadi yoki iyunda, ba'zi maktablar iyunda bo'lsa. Demak, buni kutish kerak faqat kelishni. Demak, yo'llar xudo xolasa mana yangiliklardan ochilib qolish kerak bir oylarda. Demak,
Keyingi oktyabr yanvarlarga hujjatlar, masalan, oktyabrdagi hozir dokument ko'p joylar qabul qilindi, topshirish kerak. Demak, xohlasa yo'llar ochiladi. Keyingisi xususiydan jo'natilganlar, masalan, boshqa davlatlardan, masalan, biz O'zbekistondan olib kelganlar, masalan, ishlab turibdi, oziq-ovqat sohasida bo'lganligi uchun oziq-ovqatga talab bor, ish ko'paygan, ko'paydiki, kamaymadi. Qo'shimcha shanba kunga ham ishlar qo'yilgan. Endi boshqa davlatlardan ish kamayib chiqarganlarga immigratsiyona xabar berdi. Boya aytganimda texnik stajyor vizada yoki boshqa vizalarda masalan o'sha ish beruvchida ishlash kerak. Demak, o'shani boshqa ishga o'zgartirishga ruxsat berilgan. Faqatgina sababini o'sha ish beruvchi immigratsiyaga dokument berish kerak. Biz haqiqatda ish bo'lmadi, ishdan bo'shatdik degan. Keyin u o'sha boshqa yerga ishga kirishi mumkin. Masalan, endi hozir o'zbeklarda bunday bo'lmadi, boshqa davlatlarda davlat fuqarolari shu immigratsiyadan ruxsat olib boshqa ishga o'tsa bo'ladi. Rahmat. Tushunarli. Sohibjon aka, yana bir marta kattakon rahmat. Vazifangizni ajratganingiz uchun juda ham menimcha foydali bo'ldi eshitganlar. Yana sizga savollar bo'lsa, o'sha o'zingizni guruhingiz orqali, jamiyat orqali menimcha berib borishadi. Rahmat kattakon. Vaqt o'tib ketdi. Shunga qaramasdan javob berganingiz uchun kattakon rahmat. Bugun qatnashganlarga, shu uyajiga, yoshlar tashkilotiga, Jo'rabek sizga asosan rahmat, chunki oldin ham aytganimdek, juda ko'p savollar kelardi. Demak, ko'piga umumiy nima deydi, hamma yig'ilgan javob oldik deb o'ylayman. Ba'zan vaqt bo'lmaydi javob berishga. Shu webinarda yana keyingilarida xudo xolasa ancha tajribasi, bizdan tajribasi ko'proqlar qatnashib, yaxshi maslahatlar berishadi deb o'ylayman. Hamma qatnashganlarga rahmat. Rahmat katta. Salomat bo'ling.